Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Bitta savol loyihasi davom etadi. Demak, biz bitta savol ko'rsatuvini bu gal Namangandagi markaziy o'yingohdan tasvirga olmoqdamiz. Boisi bu yerda mamlakat Superligasining 2023-yilgi mavsumi start oladi. Navbahor jamoasi bugun dastlabki turda Qizilqumga qarshi maydonda saf tortadi. Shunday ekan biz bitta savol loyihasini futbol muxlislari bilan davom ettirishni lozim deb topdik. Va yo'l-yo'lakay savolimizni berib boramiz, to'g'ri javob egalarini esa taqdirlab boramiz. Eslatib o'tamiz, ko'rsatuvimiz homiysi Safo suvlaridir. Safo suvlaridan mana bu ko'rinishga ega bo'lgan ajoyib kepka va futbolkalar Navbahor jamoasining belgisi tushirilgan albatta va shu jumladan mana ko'rib turganingizdek ustimdagi kamzullar havola etiladi. Safo suvlari bilan birgalikda bitta savolda bo'ling. Qani ketdik. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? O'tgan yil Navbahor nechta gol urdi? Köpürdü olur, bir tek olurdu şekilde. Bu kaç yıl mazlum diye? 78. Bilmeyiz mi? 85. Yok. Bilmeyiz. 59. Tursa asabım buzul genç ama sana mı genek yan bana? Üzüra. Bana sen bana. Beşte gol olurdu. Nakot ki. Süperlikde bitti. Hammasi. Rahmat, rahmat. Nahotki butun boshli mavsumda Navbahor bitta gol urgan bo'lsa, shunaqa muxlislar ham topiladi bizda. 36 turgan bo'lsa. 36 ta yaqinlashdingiz afsus. O'tgan yili Superligada Navbahor nechta gol o'tkazib yubordi? O'tkazib yubordi. 25 ta. Siz nechta gol urganiga tayyorlanib kelgandingiz? 25 ta urdim. Afsus xato. Assalomu alaykum. O'tgan yili Navbahor Superligada nechta gol urdi? To'g'ri javob bersangiz sovrin bor. 33 ta. 33 ta. Yaqinlashdingiz, yana bir o'ylab ko'rarsiz balki. Ya 33 ta. Aniq. Aniq. G'olibimiz aniqlandi demak do'stlar. Safo suvlaridan mana bu ajoyib kepka va futbolkani taqdim etamiz. Mana sizga. Demak aziz do'stlar, Safo suvlari homiyligi ostida o'tayotgan bitta savolni birinchi g'olibini aniqladik. Ismingiz? Tohirjon. Tohirjon qayerdansiz? Namangan viloyati 3 tumani. 3dan bugungi Navbahor o'yinida nimalarni kutyapsiz? Navbahor jamoasi bugun qanaqa natija qayd etishini xohlaysiz? Kamida 5 ta golda birinchi o'yinga. Safo suvlariga bir niyatlaringiz. Minnatdorman. Bundan keyingi o'yinlarda ham albatta qoshingizdan chiqib kutilmagan savol bilan murojaat etamiz. To'g'ri javob bersangiz shunaqa sovg'alarni qo'lga kiritishingiz mumkin bo'ladi. Biz esa sayohatimizni davom etamiz, ketdik. Safodan kepka yutasiz agar to'g'ri javob bersangiz. O'tgan yili Navbahor Superligada nechta to'p qo'yib yubordi? Nechta gol o'tkazib yubordi? Va unaqa qiynatma, qiynatma hokimini. Ham o'yinni bilasiz, sanamamiz nechta. Esda chiqib qolgan savol bo'lsa. Nechta? 11 ta. 15 ta. 18 ta 18 ta 18 ta. Siz yaqinlashdingiz, balki o'ylab ko'rarsiz yaxshiroq. 12 ta 14 ta. 18 ta. 16 ta. Oxirgi yakuniy javobingiz, sizda to'g'ri javob bor, sizda to'g'ri javob bor. 17 ta. Sizda to'g'ri javob bor edi, lekin afsuski chalg'idingiz. Labay. 18. Afsus, afsus, afsus. 14 ta bo'lgan. Afsuski xato javoblarni biz qabul qilmoqdamiz. Demak, aziz do'stlar, biz Navbahor muxlislarga bugungi uchrashuvda omad tilaymiz. Bitta savol bilan bo'ling, davom etamiz. Qiyinroq savollarga yetmabilmayapmiz, ammo har o'yinda kelamiz, uzr. Nechta gol o'tkazib yubordi Navbahor Superligada o'tgan yilgi mavsumda? 10 ta oshiq, aniq esimda yo'q. Aniq esingizda yo'q. Bizga aniq raqamlar kerak, labay. 11 ta. Qayerdan keldingiz? Qosonsoydan. Qosonsoydan. Nechta? 14 ta. Nechta? 22 ta. O'tgan yilgi mavsumda Navbahor o'z darvozasidan nechta to'p o'tkazib yubordi Superliga musobaqalari doirasida? 23 ta. Afsus, xato. To'g'risi esimda yo'q. Nahotki. Taxmin ham yo'q. Yo'q. Sog' bo'ling. Sovg'a bor, to'g'ri javob egasiga. Safo suvlaridan ajoyib sovrin. 14 ta. 14 ta. 17 ta. 17 ta. 19 ta. 25 ta. 27. Afsuski, sizlar barchalaringiz noto'g'ri javob berdilaringiz. 30 taga yaqin edi, aka. Darvozada O'tkir Yusupov turishini ham inobatga olinglar, do'stlar. 28 dona. Darvozada O'tkir Yusupov turishini ham inobatga olinglar, do'stlar. 25 ta bilish. Sizlar o'ylaganchalik ko'p to'p o'tkazib yuboradigan darvozabon emas, do'stlar. Davom etamiz, ketdik. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Yangi mavsum bor edi bo'lsam. Safo suvlaridan bitta savol loyihasi. Savol beramiz. To'g'ri javob bersanglar, sovg'a bor. Navbahor jamoasi o'tgan yilgi mavsumda Superligada o'z darvozasidan nechta to'p o'tkazib yubordi? Eski kelmayapti. Men ikkinchi o'rinda oldim.
Bunun tahmin var mı? Tahmin var. Ne çıktı neşte? 17'de. 17'de siz de? Bilmedik, 17'de aşağıra. Biz de yamşı 17'de. İşsizmek de var. İyi? Muhlis misiniz? Sim. 28. Peki en kâma? 13'de. 13'de. 15'te top. 15'te. Demek bizde doğru cevabımız aynen 15'te top idi. Ve biz kalbimizi kelin takdirleyimiz Safo Suvlardan. Tabrikleyimiz. Ve Safo Suvları takdim etken bu Nabahor cemaası bilgisi çürülgen acayip kepkelerimiz ne? Ve şu bilan bir gelikte. Bana bu futbol kanı sizge takdim etmez. Geçen ben uzun Toshkent'deydim. Paxtakort stadyumuna kirdim. Kurdum oyununu. Ben yedik atmosferini kurdum. Xudo xolisi bizi Nabahorimizda juda chiroyli o'ynaydi. Çünkü biz işenemiz, çünkü Samuel Babayan juda katta iş qildi. Bolla kukurusuyla har bitta chiziqda, har bitta chiziqda bor. Yaxshi futbolistlar yig'ildi. Çünkü bize büyük chempionlikka maqsad. Bundan boshqa narsa bize ko'na olmaymiz. O'tgan yil mana 2-chi o'rin oldi, lekin büyük umumiy chempion bo'lishimiz kerak. Çünkü hamma narsa, viloyat hokimimiz, prezident, har taraflama bizda sharoitimiz bor. Shuning uchun mana shu muxlislarga faqat buni ne deyimiz? İşkuvazlık kiliyle şu Nabahorimizi hemen salamat bu sahamesi. Sağ olun. Rahmat, rahmat, rahmat. Bitti savol var. Doğru cevap versiniz mükafat takdim etiladi. Kızılkum o'tgan yilgi mavsumda Super Ligada nechinchi o'rinda egalladi? 4-chi o'rinda egalladi. Afsus, xato. O'tgan yilgi mavsumda 7 mi? Tushib ketgan 8 mi, 9 mi? 5-chi o'rinda. 10-chi o'rinda. 10-chi o'rin. Variantlar bormi? Qizilqum o'tkazilgan mavsumda nechinchi o'rinda egalladi? 9 olgan. 9 olgan. Demak, bizda to'g'ri javob egasi bor edi. Akam to'g'ri javob berdilar. O'tgan yilgi mavsumda Qizilqum 5-chi o'rinda egalladi. Keling, biz g'olibimizni Safo suvlaridan maxsus sovg'alar bilan taqdirlab o'tamiz. Marhamat. Akada o'sishi bor, yangi bo'ldi. De, yangilik kutamiz-da faqat. Gapirdilar-ku mana hokimimiz. Oldinga olg'a, xudo xolasa bu yil yaxshi anaqalar bor, Nabahor qatdi, yaxshi hujumchilar, asosiysi Oston keldi. Yaxshi natijalar kutamiz. Omadni nibisson. Safo suvlari. Rahmat, omad. Bugun g'alaba yor bo'lsin. Safo suvlari taqdim etayotgan sovg'ada sovg'aga ishtiyoq yuqori bo'lyapti. Ismingiz? Sherzod. Sherzod aka, qayerdansiz? Shahardan, Namangan. Namangan shahrida. Safo suvlari haqida ma'lumot kelganmisiz? Biz yangi chiqqan iste'mol qildik, yaxshi, qoniqarli, rahmat. Ha? Hozir bitta savol beraman. Agar to'g'ri javob bersangiz, gap bo'lishi mumkin emas, siz xohlagan sovg'ani taqdim etaman. Kelishdingmi? Nabahor o'tgan yilgi mavsumda Super Ligada nechta gol urdi? Yo, to'shdim. 33-ta. Ya, endi tashqi yordam bo'lyapti. Kim qayerdan? Namangandan. Ismingiz? Ashaddan, Ilhomjon. Ilhomjon. Xo'p. Endi bugun Nabahor Qizilqum bilan bahslashganligi sababli savolimiz ham aynan mana shu o'yin atrofida bo'ladi. Nabahor jamoasini Qizilqum ustidan qozongan eng yirik g'alabasi nechinchi? 6-0. 6-0. Aniq javobingiz. O'zgartirmaysiz. Yo'q. Salomat bo'ling. 3 turgan oxiri. 3-0. 3 turgan. Bu qat'iy javob. Qat'iy javob. Afsuski, noto'g'ri javob berdingiz. Aziz do'stlar, navbatdagi g'oliblarni aniqlashga harakat qilamiz. Ijodiy guruhimiz bilan yo'nalishda davom etamiz. Ketdik. O'tgan yilgi mavsumda Nabahor jamoasi Superliga musobaqalari doirasida o'z darvozasidan nechta to'p o'tkazib yuborgan? 14-ta. Afsus, xato. Nechta? 16-ta. Salomat bo'ling. Qari 14-ta o'tkazdingiz? 14-ta, salomat bo'ling. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bitta savol. Safo suvlardan sovrin bor. To'g'ri javob bersangiz, g'olib bo'lasiz. Kelishdingmi? Tayyormisiz? Tayyorman. Xo'p, Nabahor jamoasi Qizilqum ustidan qozongan eng yirik g'alabasi nechinchi? 2-0. Yo. Yo, yo, yo. Ha, 3-2 ligini bilaman. 3-2. Qizilqum ustidan qozonilgan g'alaba. Namangandami, safardami? Safarda. Safarda. Sizning variantingiz? Eng 3-0 bo'lsa kerak safarda. Yutgan. Salomat bo'linglar. Javoblar noto'g'ri edi. Biz esa yo'nalishda davom etamiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Qayerdan? Qoraqo'rg'ondan. Qoraqo'rg'ondan. Savolga to'g'ri javob bersangiz g'olib bo'lasiz. Kelishdingmi? Tayyormisiz? Tayyorman. Nabahor jamoasi Qizilqum ustidan qozongan eng yirik g'alabasi nechinchi? Eslamayman. Variant. Variant. Yo, men eslamayman. Shunaqa gaplar. Demak, biz yo'nalishda davom etamiz, labay. 3-1 bo'lgan. Variantingiz? 5-0. 5-0.
5-0. Afsuski bizde doğru variant yok. Biz ise izlashda devam etmiz. Gittik. Biz aynı dakikada Navbahor jamoasi fan klubu a'zolari o'tirgan sektorga yetib keldik. Ular bilan suhbatlashamiz do'stlar. Devam etmiz. Navbahor! Demak aynı dakikada fan klub a'zolar bilan savolimizga javob izlashda davom etamiz. O'tgan yilgi mavsumda Navbahor Superliga musobaqalarida raqiblar darvozasini necha marta ishg'ol etgan? Golli, ha, faqat urgan golli. Variant yo'q. Sog' bo'ling. Menimcha bir 30 dan oshig'i bo'lsa kerak deb o'ylayman. Aniq raqam. Aniq raqam bir 35-36 ta bo'lishi mumkin. Kiyver. Vay. Nechta gol urgan desa 2-1 deyishmoqda. Shunaqasi ham bo'lib turadi. Ammo bilmadim buni. Variant yo'q. Variant yo'q. Nechta gol urdi? Ha. 23 ta. Rahmat. Fan klubi a'zolarida shunaqangi bir qizg'in jarayon, qizg'in vaziyat hukmronlik qilmoqda. Biz esa to'g'ri javob izlashda davom etamiz. O'tgan yilgi mavsumda Superligada Navbahor jamoasi necha marotaba raqiblar darvozasini ishg'ol etgan? O'tgan yilgi 2022 yilgi mavsumni nazarda tutmoqdamiz. 22 ta. 37 marotaba. 37 ta. 22 ta. 24 ta deyilmi? Nima? 26 ta. 23'te. 23'te. Demek ki 26'te. 36'te. 26'te. 26'te. Demek aziz dostlar biz fan kulübü azalardan doğru cevap top olmayalımız. Lekin izlaşta devam edemez. 35'te. Afsus, not doğru. Bilmeyesin mi? İsim de yok. Variant yok mu? Sizde? Yok. Afsus ki doğru cevap top olmayalımız. İzlaşta devam edemez dostlar. 33'te. 33'te. Havada bir kıl var yani. 33'te. Kat diye cevap, özgertirmeyiz. Afsus ki, no doğru cevap verdiniz. Degen bulardım o, lekin doğru cevap verdiniz. Ve Safa Suğlar'dan sizge bana bu savgalarımızı havale etmemiz. Merhamet. Bitti savun loyhası, yani Safa Suğlar'ı homili göstü utkizliyetken. Bitti savun loyhasının abadaki galibi buldunuz. Bugünkü oyun hususta fikirlerinizi gəpir qoysanız. Xuda xolası Navbahor jamoasiga omad tilaymiz. Bugünkü xuda xolası 2-0 2-0 hisobida g'alaba qozonamiz. İnşallah xuda xolası. Bu yilgi Navbahordan chempionlikni umid qilsak bo'ladimi? Albatta. Jamoamizga omad tilaymiz. Jamoamizga ancha murakkab o'yinchilar keldi. Xuda xolası bu yil chempion bo'lamiz. Sağ bo'ling, sizga omad. Rahmat. G'olibimizni aniqladik va biz navbatdagi g'olib bilan aniqlash uchun yo'nalishimizda davom etamiz. Bitta savol loyihasida biz davom etamiz. Savolimizga to'g'ri javob berishdi. Biz esa navbatdagi g'oliblarni aniqlashda davom etib boramiz. O'tgan yilgi mavsumda Navbahor jamoasi Superligada necha marotaba raqiblar darvozasini ishg'ol etdi? Nechta gol urdi Superligada? Yo 35 ta yo 33 ta. Aniq bitta variant. 33 ta. Afsus, xato. O'zgartirishingiz mumkin, o'ylab ko'rishingiz mumkin. 33 ta. Balki 35 ta. 33 ta o'qiganda bo'ladi. 33 ta. O'qigansiz siz. Ha, ko'rganda bo'ladim. 33 ta. O'qiganmiz, ko'rganmisiz? Ko'rganim bilan o'qiganman mana. Voy, doim Navbahor jamoasi. 33 ta. 33 ta. Ha, demak aziz do'stlar, meni nazarimda biz Nijodiy guruhimizning savolini bugun kimdir bir-biriga yetkazmoqda va to'g'ri javob. Va Safo suvlardan mana bu ko'rinishga ega bo'lgan ajoyib kamzulni sizga taqdim etamiz. Safo suvlari har kuni ichaman qaychiqirim. Har kuni qaychiqirim ichaman Safo suvlarini. Zo'r Safo suvlar. Katta rahmat, Safo suvlari zo'r. Bugun har kuni qaychiqirib ichayotaman. Oldin ham ichardim lekin. Navbatdagi savol bilan yuzlanamiz. O'tgan yilgi mavsumda Navbahor jamoasi nechta to'p o'tkazib yubordi o'z darvozasidan? 27 ta bo'lsa. Salomat bo'ling. Ha, javob beraman. Marhamat. Jamoasini doim kuzatib boraman. Fan klub a'zosiman. Navbahor jamoasi o'tgan mavsumda 15 ta to'p o'tkazib yubordi. To'g'ri. 15 ta. Men buni doim kuzatib boraman. Anaqalarim ham bor. Nima deydi? Yozib yuraman. Doim. Statistika olib yurasizmi? Doim olib yuraman. Sizning javoblaringiz noto'g'ri bo'lsa-chi? Noto'g'ri bo'lsa, noto'g'ri deysizlar.
Halk mı? Fan kulüp bolları yan doğum kuzeti bora. Na doğru. Yigirim üç dediler bu kişi. Na doğru. Degen bolları dekil. Lekin afsus ki dar hakikat o'tgan yilgi mavsumda Nabuxor jamoasi Super Ligada 33 bor marotaba raqiblar darvozasini ishg'ol etib o'z darvozasidan 15 ta to'p o'tkazib yuborgan. Va bu borada eng kam gol o'tkazib yuborgan, eng mustahkam himoya sifatida qaralgan aynan Nabuxor jamoasi bo'lgan. Biz sizni juda yaxshi bilaman, O'tkir yuz. Biz sizni tabriklaymiz va sizga maxsus sovg'amizni havola etamiz. Marhamat, qabul qilib oling Safo suvlaridan. Hop, Safo suvlari. Katakon rahmat Safo suvlariga. Doim ichib maza qilib yuramiz. Katakon. Nabuxor jamoasi Qizilqum ustidan qozongan eng yirik g'alabasi nechi? 5-0. 5-0 yoki 6-0? Yo, bitta variant. 6-0. 6-0. 6-0. 5-0. 5-0. 3-0. 4-0. 4-0. 4-0. Demak, hozir bu yerda bir nechta to'g'ri javob varianti bo'lmoqda va biz ular o'rtasida hozir o'yin o'tkazamiz. Kelinglar yaqinroq. 4-0 deganlar yonimga kelinglar. Sizlarga rahmat. 4-0 deganlar yonimga kelinglar. Yo, 5-0, 6-0 bo'lib ketdi aka. 4-0. 4-0 deganlar va biz 3 kishi o'rtasida, 3 kishi o'rtasida yaqinroq turinglar. 3 kishi o'rtasida. Keling yaqinroq aka. 3 kishi o'rtasida hozir biz o'ziga xos battle o'tkazamiz. Ya'ni Nabuxor jamoasini vakillarini birma-bir sanab berasizlar. Bo'ldi. Kelishdiga to'xtalib qolish yo'q. Bir kishi qaytarganini ikkinchi kishi qaytarmadi. Futbolchilarni sanaymiz. Ketdik, boshladik. O'tkir Yusupov. O'tkir Yusupov. O'tkir Yusupov. Yo'q, qaytarmaslik kerak. Boshqami? Ha. Igor, yo'q, Jokic. Jokic surab. Zamsh Skandar. Golban. Igor. Aka rahmat sizga ishtirok uchun rahmat. 2 kishi qoldi, yaqinroq kelasizlar. Demak, boshdan boshlaymiz. 1 2 3 ketdik. O'tkir Yusupov. Milosh. Golban. Jamshid Boltaboyev. Jamshid Skandarov. Ibrohim Yo'ldoshev. Shohruz Norxonov. Temirxo'ja Abduxoliyev. Abror Ismoilov. Oston O'runov. Bar. Vaza. 2. Vaza. 2 yarim. 3. Afsus. G'olibimizni aniqladik do'stlar. Va biz akamizni tabriklaymiz. Aka, hozir bizda shunaqangi variant qoldi. Sizni tanlash imkoniyati mavjud. Xohlasangiz sizga maxsus kamzul taqdim etiladi. Xohlasangiz futbolka va kepka komplekt. Jaringiz sog' bo'lsa, u bizlarga nima emas. Ko'nglingizni men totsa shu. Tanlov mana sizga mana shunaqa imkoniyat beraman. Sababi siz ikkita bosqichdan o'tdingiz. Shuning uchun sizga siz tanlagan variantni qabul qilib olishingiz mumkin. Xo'sh. Kamzulni taqdim etamiz akam tanlovlari va chiroyli qarshilar bilan olqishlab qo'yamiz. Safo ichimlik suvi homiyligi ostida bo'lgan bitta savol loyihasidan marhamat. Qabul qilib olishlari mumkin. Demak, hurmatli aziz do'stlar, Safo suvlari homiyligi ostida tashkil etgan bitta savol loyihamiz shuning bilan o'z yakuniga yetdi. Biz bugun Nabuxor markaziy o'yingohi atrofida Nabuxor jamoasini muxlislari bilan tashkil etdik va savollarimizga to'g'ri javob bergan muxlislarni Safo suvlaridan taqdim etilgan ajoyib sovg'alar bilan mukofotladik. Demak, bizni YouTube va Telegram, Instagram ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring. Kelgusi sonlarimizda ham albatta mana shunday bir sovrinlar bilan, sovg'alarimiz bilan Safo suvlari homiyligi ostida bitta savol loyihasida albatta stadion atrofida ko'rishamiz. Salomat bo'linglar, Safo suvlari bilan birgalikda hayotning yorqin tarafida bo'linglar. Salomat bo'linglar.